sizlarni viloyatimizda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha amalga oshirilgan ishlarga to'xtalib, sizlarni shu maktablarga kelib ketishlaringizda yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishlaringizni so'rab qolaman. Yo'l harakati qoidalarini mukammal o'rganib, ularga qat'iy amal qiling. Yo'lning qatnov qismini faqat belgilangan joylardan kesib o'ting. Yo'lning qatnov qismlaridan yugurib o'tmang. Yo'lning qatnov qismini o'ta xushyor holda svetoforlarning amal qilish ishoralariga belgilangan piyodalar o'tish joylaridan kesib o'ting. Doimiy ravishda yo'l harakati ishtirokchisi sifatida yo'l harakati qoidalariga amal qiling. Shu o'rinda harakatlanish odobiga rioya qilib, o'zingizning namunali xulqingiz bilan hammaga namuna bo'ling. Bugungi o'tkazilgan bilimlar kuni tadbirida yangi o'quv yilining birinchi kunidan boshlab Andijon viloyati hududidagi barcha umumta'lim maktablarida hammasida deyarli yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari kelib qatnashdi hamda o'sha birinchi o'quv yilining birinchi kunidan boshlab shu o'quvchilarga yo'l harakati qoidalari bo'yicha tegishli tavsiyalar, ko'nikmalar berildi. Shu bilan bir qatorda shu maktabga tashrif buyurgan ota-onalarga ham shu farzandlarini qarovsiz qoldirmasliklari, shu maktabga kelish ketish vaqtida nazoratga olishlari, yo'l harakati qoidalarini o'rgatishlari hamda shu amal qilishlari to'g'risida yana qayta tushunchalar berildi.